Bir pachka pul berdi bitta братан im. Olloh beraveradi. Bir pachka berdi. 99 ta emas, bir pachka. Kim bergan aytayin? Ya sirov bosin endi mayli. Taniysizlar, hamma taniydi. Hamma taniydi. Hamma taniydi. Hamma taniydi. Hamma taniydi. Firdavs akam 001, Firdavs akam she'ri rasmi qo'yilgan Firdavs akam, mana shu TikTokda yuradigan 3-4 yildan beri menga donatorlik qilayotgan, meni mana shu hayotda ko'rishmaganman, telefonda gaplashmaganman. O'sha nomerimni topib, u gap TikTokka ham chiqqani yo'q edi. 2 kun oldin biz o'zimiz разбор qilayotgan paytimiz menga mana telefon keldi. Mana Jonim, kattakon rahmat. Kimdan eshitdingiz bilmadim, hech kimga aytganim ham yo'q. O'zbek sharmanda qilmasin, oshna-og'aynichilik o'rtasi bunaqa bir yarim pachka pul emas deb hech joyga aytmadim, lekin o'zimni o'tganda o'zim bilib yuribman, tog'am. Bir 3-4 kundan beri kalla qiyiq qo'yishni bilmay yuribman. Joningiz sog' bo'lsin, rahmat. Sardor, zerikmang do'stim. Hammasi zo'r bo'ladi. Gap gap. Ya, Sardor, Akalarimni joni sog' bo'lsin.